Qanaqa tog'asiz siz, Ali? Sar mehr oqibat bormi, insof bormi sizda? Man tug'dim, bolam 1 yoshu 1 oylik bo'ldi. Bir marta bir yo'qlab borganingiz yo'q, bir ko'rmanasiga bir ikki so'm pul ham berganingiz yo'q, ha? Pochcha qanday chidayapsiz, to'g'risini ayting. Xotinimdan ozgina. Soqollaringiz ham to'kilib ketibdi bechara. Sizga sabr tilayman. Kim aytadi sizni kursdoshim deb? Man bu erim oldida man nima degan odam bo'ldim? Bo'ldi, olib Shundoq keldim. mani qo'li ochiq, saxiy kursdoshlarim bor deb Olib maqtanganman. keldim sovg'a jiyan. Bolamga ko'rmana bering. Mana andijonlik bola to'yiz. Mana o'yinchoq olib keldim. Qarang, Qani? keling. Ahey. Hey, mana Andijon do'ppilar. Mana katta chupa chupisligi, Ha? kichkina chupa chupisligi, Ha. tuxumligi, O, koptoyligi, o. o'rdakchaligi ham, jo'jachaligi ham bor. Oo. Ichida mana assortimentlar bor. Assortiment ko'p ekan. Pulichi? Ha, puli. Puli. Puli ham bo'ladi. Ko'rmanaga pul ham beriladi. Ichida bo'lishi mumkin-da, ichida bo'lishi mumkin. Uni Chiqmasa ochgan. qarang. Bo'ldi. Xotinimni nafsi och, yana bitta bering, bo'lmasa nimaga siz olmadingiz deb qo'ymaysiz. Ha, Bo'ldi, bo'ldi. bu bolamgami? Ha, albatta. Jiyanimga ham bitta. Jiyaningizga ham bitta mana. Mana bu Bonuga, jiyanimga, Aha, bo'ldi. o'g'limga. Aka, sabr tilayman sizga. Bo'pti, joningiz sog' bo'lsin, Bo'pti, charchamanglar. rahmat. Bo'pti, rahmat.